Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan 23-darsning birinchi qismini boshlaymiz. Odatdagidek yangi so'zlar bilan boshlaymiz. Aziz o'quvchilar, darslarimiz tobora qiyinlashib boryapti. Grammatikasi ham, so'zlari ham. Agar tushunmovchiliklar bo'ladigan bo'lsa, video tagida kommentda qoldirsanglar, tushunmagan joylarni yana tushuntirishim mumkin. Yana bir dars tayyorlab. Demak, birinchi yangi so'zlardan boshlaymiz. Birinchi so'zimiz kamgi. Kamgi deb yoziladi, lekin koreyslarning o'zi buni kangi deyshadi. Buni m harfini ng harfi, bodring degandagi ng harfi. Kangi, kangi ya'ni shamollash. Kangiye kollida. Kangiye kollida ya'ni shamollashga chalinish, ya'ni shamollab qolish degani o'zbekchasiga. Keyingi so'zimiz yaksa, yaksa, yak degani dori, sa degani bu kasb yasovchi qo'shimcha, ya'ni dori bilan shug'ullanuvchi, ya'ni farmatsevt yoki dori sotuvchi degani. Keyingi so'zimiz yo'l, yo'l. Yo'l bu o'zbek tilidagi tana harorati, ya'ni isitma deymiz. Og'zaki nutqda ko'proq tana harorati oshishi. Keyingi so'zimiz appida, appida ya'ni kasal bo'lmoq yoki kasal. Ilkayo, ilkayo. Buni oldingi darslarda tushuntirib o'tganmiz, lekin bu galgi keladigan holati boshqacharoq. Buni keyingi slaydlarda tushuntirib o'tamiz ushbu so'roq qo'shimchasini. Keyingi so'zimiz yak, yak ya'ni dori degani. Chapsushida, chapsushida ya'ni bu mokta, ya'ni yemoq fe'lini hurmat ma'nosidagi qo'llaniladigan ma'nosi, ya'ni chapsushida tanovul qilmoq desak ham bo'ladi o'zbek tilida. Ya'ni bu rasmiyroq so'z, hurmatli insonlar uchun qo'llaniladigan so'z. Keyingi so'zimiz yakkuk, yakkuk ya'ni yak dori, kuk joyni bildiradigan ma'nodagi qo'shimcha. Ya'ni dori joyi, ya'ni dori sotiladigan dorixona yoki apteka deyishimiz mumkin yakkukni. Kaji, kaji ya'ni bu gacha degani, biror joygacha yoki biror vaqtgacha degan qo'shimcha. Buni keyingi slaydda tushuntirib o'tamiz. Bori, bori ya'ni bosh degani, odamning bosh qismi. Tari, tari bu so'zning ma'nolari juda ham ko'p. Bugungi darsimizda ushbu so'zimiz oyoq degan ma'nosida kelyapti. Odamning oyog'i, oyog'i. Demak, keyingi so'zimiz pe. Pe bu qorin degan ma'nosi ham bor, oshqozon degan ma'nosi ham bor ushbu so'zni. Demak, qorin deb turamiz bugunchalik. Demak, yangi so'zlar bilan tanishib oldik. Endi grammatikani boshlaymiz. Noun puto, noun puto demak, biror vaqtdan beri yoki biror vaqtdan boshlab degan vaqtga nisbatan aytiladi bu hozirgi tushuntiriladigan gapimizda. Dan beri yoki dan boshlab degan. O'zi aslida bu dan degan qo'shimcha. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Onje puto hangugumarul peushosoyo. Qachondan beri yoki qachondan koreys tilini o'rgandingiz yoki o'rgangansiz? Qachondan beri koreys tilini o'rgandingiz? Del puto yakkugeso iraryogo hamnida. Ya'ni ertadan boshlab yakkuk ya'ni apteka yoki dorixonada ishlamoqchiman. Demak, ertadan boshlab dorixonada ishlamoqchiman. Endi bu oy kunlarda ham ishlatiladi. Quyidagi gapda ko'rib o'tamiz. 3월 4일부터 한국어를 가르칩니다. Demak, 3-oyning 4-kuni. O'zbek tilida 4-martdan boshlab koreys tilini o'rgataman yoki o'rgatmoqchiman. Demak, bu to tushunchamiz, so'zimiz tushunarli aziz o'quvchilar. Keyingi slaydimizda noun puto, noun kaji, ya'ni biror joydan biror joygacha yoki biror vaqtdan biror vaqtgacha yoki biror narsadan biror narsagacha. Demak, dan va gacha deb tarjima qilishimiz mumkin o'zbek tilida. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. 일요일부터 금요일까지 학교에 옵니다. Ya'ni dushanbadan
jumagacha maktabga kelaman. Tushunarli? Mana dushanbadan jumagacha demak maktabga kelaman. 오전 9시부터 오후 1시까지 공부합니다. Demak, o degani tushlik payti, ya'ni obed payt, jon oldin, hu esa keyin degani. Demak, ojon obeddan oldin soat 9 dan obeddan keyin soat 1 gacha o'qiyman yoki biror narsani o'rganaman deyapti. Tushunarli? Ojon, ohu obeddan oldin, obeddan keyin degani. Demak, puto kaji bu hozir bugungi darsimizda faqat vaqtlar uchun qo'llanilyapti. Bu masofa uchun, masalan, Toshkentdan Samarqandgacha yoki Koreyadan O'zbekistongacha deb aytilishi ham mumkin, masofaga nisbatan. Bugun faqat biz vaqtga nisbatan ko'rdik. Demak, keyingi slaydimizda noun unnin noun iga apida, ya'ni biror kimni biror joyi og'rimoq yoki og'riydi. Demak, unnin tushunarli. Agar undan oldingi so'zimiz undosh, ya'ni patchim bilan tugasa, in qo'shimchasi. Agar unli, ya'ni patchim yo'q bo'lsa, nin qo'shimchasi. I qo'shimchamiz ham agar undan oldingi so'zimiz patchim bilan tugasa, ya'ni undosh harf bilan tugasa, i harfi, i tovushi. Agar undan oldingi so'zimiz unli, ya'ni patchim bo'lmasa, ga qo'shimchasi qo'shiladi. Appida og'rimoq degani yoki kasal bo'lmoq. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Chonin oje boriga appassoyo. Demak, appida fe'limiz ham fe'lning o'zagi oxiri i harfi bilan, tovushi bilan tugaganligi uchun bu fe'limiz ham noto'g'ri fe'l hisoblanadi. Biz oldingi darslarda aytib o'tdik, sida fe'li, ya'ni yozmoq fe'lini ko'rib o'tdik. Demak, yozmoq fe'li ham agar undan keyingi harf unli bo'lsa, o ga o'zgarardi. Lekin bundan oldingi harf, i'dan oldingi harf a bo'lgani uchun ko'proq a bilan ifodalanadi. Demak, chonin oje moriga appassoyo. Appi ossoyo emas, appassoyo bo'ladi. Demak, meni kecha boshim og'ridi. Tushunarli, o'tgan zamonda bu ikkita patchimdagi s qo'shimchasi appassoyo og'ridi. Tariga appaso hakyoye bokassoyo. Tari oyoq, oyog'im og'riganligi uchun, so qo'shimchasi uchun degani appaso. Appiso emas, appaso noto'g'ri fe'l bo'lgani uchun a ga moslashyapti. Apo bo'lmaydi-da. Apo deganda gapirishga ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun ushbu noto'g'ri fe'limiz shu holatda tutiladi. Appaso hakyoye bokasoyo. Oyog'im og'riganligi uchun maktabga bora olmadim. Demak, mot degani biror narsa qila olmaslik edi. Katta demak o'tgan zamon qo'shimchasi, t ikkitasi bokasoyo, bora olmadim. Oyog'im og'riganligi uchun maktabga bora olmadim. Odiga appiseyo. Demak, qayeringiz og'riyapti mana. Bundan i harfidan keyin undosh harf kelsa o'zgarishsiz qolyapti. Appiseyo. Demak, sayo qo'shimchasi hurmat ma'nosidagi, og'zaki nutqdagi hurmat ma'nosi qo'shimchasi. Odiga appiseyo. Qayeringiz og'riyapti. Pega appayo. Ya'ni qornim og'riyapti deb javob berilyapti. Demak, aziz o'quvchilar, demak, unnin qo'shimchasi har doim so'zda keladigan birinchi so'z. Agar unnin bo'lmaydigan bo'lsa, unda o'z-o'zidan i ga qo'shimchasi qo'shiladi. Demak, aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz shundan iborat. Agar tushunmagan joylar bo'lsa, kommentga yozsanglar, tushuntirishga harakat qilamiz. Kamchiliklar uchun oldindan uzr. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar.